Assalomu alaykum hammaga Latino UZB kanalidan. Xudo xolisa azumlarni polni etib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum hammaga. Azum atop terminator modelimiz. Tak oldindan narxlarini aytib o'tamiz. $150 qilib beramiz. I optimga olgan bo'lsangiz skidkalarimiz ham bor. Uni endi polni abu qilib o'tamiz. Kvitatsiyada bilet o'zi bo'ladi. Bilet o'zi bo'ladi. Ya'ni o'zingiz bilasiz-da, hammasi qarorda pokovchining keladi. Bular professional hisoblanadi. $150 qilib beramiz. Tak $150 bo'ladi. Hozir yoqibdan ko'rsatamiz buni. Buni pulini klikdan tashlasangiz, primoy pochta qilib chiqarib o'ramiz. U muammosi yo'q. Dual chip ko'rasizlar, effektimiz yarki dinastik bo'ladi. $150 klikdan tashlasangiz, primoy chiqarib o'ramiz. Ustunovkasi, buni ustunovkasi bizda $150 bo'ladi. I plus maska qo'shiladi. Maskalar ham har xil bo'ladi. Tak, maskalarimiz ham mana har xillari bor, ko'rsatib o'tgan. Hammasi Polshkayin, kvadratnisi Polshkayin dumaloq, farqi yo'q. Hammasidan qilib beramiz. Bu yerda muammo yo'q, agar kimga qanaqa savollar qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Tak, buni polning obzorini hali kechqurun yoruvda, to есть kechqurun yorishini ko'rsatib o'tib ketamiz. Lupalarımız viloyat bo'yicha dastavkamiz bor, ya'ni pulni klikdan tashlagan bo'lsangiz, taksiz kelsa biz buni chokovga qilib sizlarga chiqazib yuboramiz. Taki yana sizlardan so'raganimiz, qaysi modelimizni olib kelib, sizlarga sotib yuborsa yaxshi bo'ladi, arzonini qilamiz. Xudo xolisi. Do'stcha. Unda u kadrga qara, mana kameraga qara, kamera menga qarama, faqat kamera. Effekt bo'lib turardi-da. Mana tutdan ochib qo'ymaganmi? Bu maşina turşu. Azum orası yok. Azum. Terminator. Nima ishingiz narx? Bu maşina turşu. Assalomu alaykum. Hamma kanalimizni o'zib kanalimizdan. Kameraga qara. Kameraga qara. Azamat, lekinmisan? Kameraga qara-ku. Assalomu alaykum hammaga, bugun biz kanalimizdan Azum Optom nazorini ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum hammaga, Azum. Assalomu alaykum hammaga, bugun biz kanalimizdan Azum Optom nazorini ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum hammaga, Azum Optom terminator modelimiz. Oldindan narxni olani o'tdi. Sindan chiqib qoldi, ha? İşte bak mıydı, devam boş kattı. Tak bunu vlogatlıgı dastavkalarımız var, telefonlarıgı... Tak bunu vlogatlıgı dastavkalarımız var, taksi izgeden yanbısı, telefonunu klikten teşhi yanbısı, bize bir yoldan taksi izgeden yanbısı. Kettü. Tak bu lupalarımızı dastavki kıveramız. Kettü mü? Kettü. Tak bu lupalarımızı500 inç kadar var mı?